Tushda o'lmoq. Tushda o'lib qolganini, odamlar yig'layotganini yoki uni bog'lab kafanga olganlarini, tobutga solib, go'rga qo'yganlarini ko'rsa, bularning barchasi dinida nosozlikka dalildir. Agar uni go'rda tiriltirib, tashqariga chiqarayotgan bo'lsalar, bu tush ta'biri boshqacha bo'ladi. Tushida uni dafn qilganlarini, ko'riga tuproq bosganlarini, odamlar orqaga qaytganlarini ko'rsa, dini hech qachon tuzalmasligiga ishoradir. Ba'zi ta'birchilarning ta'kidlashicha, tushida o'lsa, tezda janoza o'qib tobutga solganlarini, tobutni orqasidan ko'plab odamlarning kelayotganini ko'rsa, sharaf va ulug'lik topishiga, boshliq bo'lishiga, biroq odamlarga zulm qilishiga ishoradir. Agar tushida o'lganini, yana qaytib tirilganini ko'rsa, qilgan gunohiga tavba qilishini bildiradi. Ba'zi ta'birchilarning ta'kidlashicha, umri uzoq bo'ladi. Tushida birov sen hech qachon o'lmaysan deganini ko'rsa, g'azoda shahid bo'lishiga ishoradir. Tushida o'lganini, bir odam unga qarayotganini, tobutning orqasida hech kim yo'qligini ko'rsa, xarob bo'lgan uyi hech qachon obod bo'lmasligiga ishoradir. Tushida o'zini o'liklar orasida ko'rsa va o'zini o'lgan deb tasavvur qilsa, johil odamlar bilan safar qilishini bildiradi. Ibn Sirin aytadiki, har kim o'zini yaxshi odamlar nazarida qanday ekanini bilmoqchi bo'lsa, agar murdalar tushda unga bashorat bersalar, u bilan yaxshi so'zlashsalar, ochiq yuzli bo'lsalar, demak uning holi Haq taolo qoshida yaxshi bo'ladi. Agar murdalar unga noxush so'zlarni aytsalar, undan yuz o'girsalar, uning holi Haq taolo oldida yomon ekaniga ishoradir. Jobir Mag'ribiyning ta'kidlashicha, tushdagi nogahoniy o'lim mo'min kishi uchun rohat, kofir uchun azobdir. Agar nogahoniy bo'lmasa, dinning buzilishiga ishoradir. Tushida jon berishning qanchalik og'ir bo'lganini ko'rsa, azob va uqubat shunchalik kuchli bo'lsa, tavba qiluvchi bo'lishiga ishoradir. Tushida tobuti orqasidan odamlar havoda ketayotganini ko'rsa, o'sha shahardagi bir ulug' odam safarda o'lishiga ishoradir. Kirmoniy aytadiki, tushda o'lganini va uni tobutga solganini, xalq tobutni orqasidan ketayotganlarini ko'rsa, o'ziga yarasha ulug'lik topishga ishoradir. Agar murda tobutda og'ir bo'lsa, odamlarga nisbatan zolim va qahrli bo'lishga ishoradir. Agar murda tobutda yengil ekanini ko'rsa, xalqqa yaxshilik qilishga ishoradir. Agar o'likni yelkasida ko'tarib, olib ketayotganini ko'rsa, harom mol topishga ishoradir. Tushida birovning o'lganini, uni tobutga solganini va tobutni yelkaga olganlarini ko'rsa, o'sha odamning podshoh xizmatiga kirishi va undan rohati foyda ko'rishga ishoradir. Agar o'lib, so'ng tirilganini ko'rsa, u yashayotgan shahar xarob bo'lishiga ishoradir. Agar yana qaytib o'lganini ko'rsa, uning farzandlaridan kimdir o'lishiga ishoradir. Tushida farzandlaridan biri o'lib qolganini ko'rsa, boy bo'lishini bildiradi. Yana dushmandan omonda bo'ladi ham deyshadi. Tushida ota va onasi o'lib qolganini ko'rsa, ishlari vayron bo'lishiga ishoradir. Agar ayol kishi tushida homilador ekanini, so'ng o'lib qolganini, odamlar unga yig'lashayotganini ko'rsa, o'g'il tug'ishiga ishoradir. Ismoil Ash'asning ta'kidlashicha, tushida o'lik yana bir marta o'lganini, o'likka baqirib yig'lashmayotganini, balki ohista yig'ib olayotganini ko'rsa, o'sha oilada bir ayolga uylanishiga va shoda xurramlik bo'lishiga ishoradir. Agar tushida o'lsa, ayollar va erkaklar dodlashib yig'layotganini ko'rsa, oilasiga g'am va anduh yetishiga ishoradir. Agar ayol kishi o'zining o'lganini, yuvishayotganini va tobutga solishganini ko'rsa, yaxshi so'zlar aytishiga dalildir. Agar uni dafn qilishganini ko'rsa, bu tush ta'biri yomon bo'ladi. Tush ta'biri bashorat emas, barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.